Ziyo Medya Markazı takdim etadi. Albatta isrofchilar shaytonlarning birodarlari bo'lganlar. Shayton esa Robbiga o'ta noshukur bo'lgandir. Isro surasi 27-oyat. Assalomu alaykum. Barcha aqli raso, idrokli kishilarga ma'lumki, har qanday ishda mo'tadillik, o'rtaholik va me'yor ma'qullangan ishlardandir. Qaddan oshishlik, isrofgarchilik, manmanlik va riyokorlik ham aqlan, ham shar'an qoralanadi. Shukrki, xalqimizga isrof tushunchasi begona emas. Nonning ushog'i ham non deya, nonni isrof qilmaslikka harakat qilamiz. Bu kabi go'zal odoblarimizni nafaqat nonda balki bizlarga inom etilgan barcha noz ne'matlarga tatbiq etmog'imiz lozimdir. Payg'ambarimiz alayhissalomdan rivoyat qilingan hadis sharifda kelishicha, yenglar, ichinglar, kiyininglar va sadaqa qilinglar. Riyo va maqtanchoqlik qilmagan holda deb biz ummatlarga go'zal tarzda nasihat qildilar. Ushbu hadis sharifning rivoyat qilingan davriga, u davrdagi odamlarning yashashlariga, turmush tarzlariga e'tibor qaratadigan bo'lsak, isrofning naqadar muhim va dolzarb ekanligiga guvoh bo'lamiz. Thank you.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allah subhanahu ve ta'ala'nın Kur'an-ı Kerim'i, mukaddes dinimizde esası bugün Allah'ın ayetleri de merhamet kılnedi ki, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين صدق الله العظيم الله سبحانه وتعالى bu ayeti kerimesinde ey Adem balaları her bir ibadetke kirişten aldın zinetlerinizni alingiz dedi yani çiraylı bulup xushbo'y bo'lib, go'zal bo'la olinglar deb Alloh taolo marhamat qilyapti. Va Alloh subhanahu va taolo sizlarga rizq qilib bergan rizqlardan yeyinglar, ichinglar, ammo isrof qilmanglar. Isrof qilguvchilarni Alloh taolo yaxshi ko'rmaydi dedi. Haqiqatan ham mana shu oyatdagi isrof so'zi azizlarimiz inson albatta o'zini o'sha tik turadigan, salomatligini saqlaydigan me'yorda yib ichishligi. Hattoki yib ichsa ham İsrofgarchilikka yo'l qo'ymasligi eng mandub, eng mahbub amallarimizdan hisoblanadi. Bugungi kunda alhamdulillah mana shu dinimizdan yiroq bo'lgan, boshqa g'ayrimusulmon bo'lgan olimlar ham isrofni nihoyatda insonni sog'lig'iga ham, hayotiga ham zarar ekanligini e'tirof qilyapti. Xossatan mana shu yib ichishlik borasida. Yib ichadigan inson mana bu demak Alloh taoloning amriga muvofiq bo'ladigan holatdan chetga chiqib o'sha isrofgarchilikka yo'l qo'yib, haddan tashqari ko'p yesa yoki boshqa holatlarga o'tadigan bo'lsa, albatta buni zarari insonni o'ziga bo'ladi. Albatta isrofgarlar deydi Alloh subhanahu va taolo, innal mubaddirina kanu ikhwana shayatin. Ana shu isrofgarlar shaytonlarning birodarlaridir deyapti. Ya'ni mana shu oyatni sharhida mufassirlarimiz aytadiki, shayton Alloh taologa noshukurchilik qildi. Alloh bergan ne'matlarni qadrlamadi, isrof qildi. Va ana shunda Alloh taolo bergan salomatlikni isrof qilish, bergan moli dunyoni harom xalish yo'llarga sarflab isrof qilish, umrni isrof qilish, hayotini barbod qilib isrof qilish va hokazo va hokazo. Mana shu narsalarni qilishlik xuddi shaytonlarning birodariga o'xshab qolishi bilan barobar ekan. Alloh bergan bu umr omonat. Albatta buni isrofgarchilikka yo'l qo'ymaslik kerak. Ba'zi insonlar bor. Alloh salomatligini berdi. Lekin shu bergan salomatligidan ibodat uchun, hayotdagi bir chiroyli holatlar uchun manfaatli foydalanmaydi. Balkim hayotlarini isrof qilib, xuddi o'zi go'yoki bir boshqa olamda yashayotgandek, o'zini bo'lar bo'lmas narsalarga umrini sarf qiladi. Misol uchun, giyohvandlik balosi, yoki aroqxo'rlik bo'lsin, yoki bo'lmasa buzg'unchilik, fahshlarga Alloh taolo qilmagin ey bandam deb qaytargan munkar ishlarga hayotini sarf qiladi-yu Allah bergan umrini, hayotini, bergan ne'matini isrof qiladi. Bu eng katta inson uchun qabohatdir. Albatta Allah bergan bu umr, hayotimiz Allohning omonati ekan, bundan to'g'ri istifoda qilishimiz kerak. Allah bergan umrdan ibodat bilan, namoz o'qib, hayotimizni chiroyli narsalarga sarflab, farzandlarimizni go'zal tarbiya qilishlik, ahli ayolimizni biror narsalarga zoriqtirmaslik va hokazo va hokazo. Mana hammamiz ko'rib turibmiz. Pandemiya vaqtida sog'lig'imiz qanchalik katta ne'matligini. Ba'zi insonlar shu sog'lig'ini qadriga yetmaydi. Alloh bergan bu sog'liq omonat, katta ne'mat ekanligini his qilmaydi. Balkim o'zini qo'li bilan o'zini halokatga tashlaydi, narkotik modda iste'mol qiladi, boshqa bir yomon g'ayri-insoniy qiliqlar qiladi, boshqa ishlar qiladi va umrini zoyi qiladi. Alloh saqlasin, mana shunday bir umrni zoyi qilib, gunohkor bo'lib, osiy bo'lib qolishimizdan Alloh bizlarni o'zini panohida saqlasin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Shu o'rinda isrof so'zining mazmun mohiyatiga to'xtalsak. Xo'sh, isrof nima degani? Bu so'z qanday ma'noni anglatadi? Isrof arabcha so'z bo'lib, lug'atda ortiqcha, me'yordan ko'p xarajat qilish yo'q qilish degan ma'noni beradi. Bu nafaqat moddiyatga tegishli gap, balki ma'naviyatga ham daxldor. Bunga hayotimizda misollar juda ko'p. Hatto keragidan ortiqcha taomni ketma-ket iste'mol qilish ham isrofning bir turidir. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam odamzod qorindan ko'ra yomon biror idishni to'ldirmagan. Odam bolasiga gavdasini tik tutishga bir ikki luqma ozuqa yetadi.
Agar ko'proq yegis kelsa, unda oshqozonining 3dan 1 ovqatga, 3dan 1 ichimlikka, 3dan 1 havoga to'ldirilishi kerak deganlar. Tibbiyot xodimlari bu haqiqatni ta'kidlab, ko'p yeyish inson salomatligiga koni zarar ekanligini tez-tez eslatmoqda. Inson uchun qadri baland ne'matlardan biri nondir. Non va suv hech qachon odamning medasiga tegmaydi. Xalqimiz bejizga qayga borsang to'rtta non ko'tarib bor demaydi. Bu eng avvalo kishining rizq nasibasi ulug'ligidan dalolatdir. Dar haqiqat, nonsiz yashashni tasavvur qilish qiyin. Eng totli ne'matlar ham ketma-ket 2 kun iste'mol qilinsa, 3-chi kuni ko'ngil boshqasini tusaydi. Lekin non doimo dasturxon to'rida bo'ladi. Inson barcha mahluqotlar orasida aziz va mukarram qilib yaratilgani uchun ham uning shunday ne'matlardan nasibasi bor. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam nonni hurmatlanglar. Chunki Alloh taolo uni osmonning barokatidan tushirgan va yerning barokatidan chiqargan deya marhamat qilganlar. Nonning ushog'i ham non deydi xalqimiz. Ne'matlarni qadrlash, ularga shukr qilish, isrof qilmaslik kabi tushunchalar eng avvalo oilada shakllanadi. Shu bois non isrofiga munosabat ham har bir oilada turlichadir. Bir oila suvi qochgan nonni tashlab yuborsa, boshqalari isrof katta gunoh ekanini bilib, uni uvol qilmaydi. To'kinlik zamonida yashayotganimiz uchun ham nonni isrof qilishdan uyalmaydigan, gunohidan qo'rqmaydigan, uni uvolini mensimaydigan bo'lib qolganlar ham uchraydi. Dasturxonga qo'l uzata turib, salgina suvi qochgan bo'lsa, yangisi yo'qmi deb so'raydiganlar ham uchraydi. Ba'zida ortgan non bo'laklari, ba'zan esa butun nonlar mog'orlab qoladi. Buning yechimi esa oddiy, nonni ehtiyojga yarasha olishdir. Buyuk muhaddis Imom Termiziydan rivoyat qilingan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kim hayotda tejamli bo'lsa, qashshoqlik ko'rmaydi deya ummatni tejamkor bo'lishga, isrofdan qo'rqishga chaqirganlari aytiladi. Shu o'rinda Hazrati Jaloliddin Rumiyning kim nimani isrof qilsa, o'shanga zor bo'ladi degan gaplari ayni haqiqatdir. Qur'oni Karim ota-onaning farzanddagi haqqini bayon qilibgina qolmay, qarindoshlarning ham bir-birlarida haqlari borligini bildirmoqda. Imkoni bor, o'ziga to'q kishida yordamga muhtoj, nochor qarindoshining haqqi bordir. Bu haq ularga Alloh taolo tomonidan belgilangan haqdir. Boy va badavlat kishi qarindoshiga yordam berganida minnat, fazlini ko'rsatish uchun emas, balki Allohning amrini ado etish, u zot belgilagan haqni berish uchun ish qilgan bo'ladi. Shuningdek, nochor kishi boy va badavlat qarindoshidan biror bir narsa olganida uning oldida xor uzor bo'lib emas, o'zini tik tutgan holda olmog'i lozim. Alloh taolo Qur'oni Karimning Isro surasi 26 oyatida qarindoshga, miskin va yo'lovchiga xayru ehson bilan haqlarni ado eting. Isrofgarchilikka mutlaqo yo'l qo'ymang deya marhamat qiladi. Hazrati Ali roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisi sharifda esa o'zingga va ahli baytingga isrof qilmasdan qilgan xarajating, sadaqa berganing o'zing uchun bo'lur. Riyo va nafs uchun bo'lgani shaytonning nasibasidir deya marhamat qiladi. Buni qarangki, menga boylik berib qo'yilibdi deya uni har tomonga sochaverish, buyurilmagan amallarga sarflash savob o'rniga gunoh olib kelishi mumkin. Buning o'rniga mahalladagi biror bir ehtiyojmand oilaning kami ko'stini to'ldirib berish, o'qish uchun pul topa olmayotgan talabalarga yordam berish, qarzini ado eta olmayotganga qarzini ado etish savob eshiklarining keng ochilishiga sababdir. Suvning isrof bo'lish holatini har joyda kuzatish mumkin. Lekin ko'pchilik bunga e'tibor bermaydi. Holbuki suv Alloh taolo bandalarga in'om etgan ne'matlarning eng sarasi. Suvsiz hech narsa bo'lmaydi. Suvning isrofi ham gunoh sanaladi. Hattoki ibodat uchun ishlatilganda ham suvni isrof qilmaslik kerak. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Sa'd ibn Abu Vaqqos roziyallohu anhu ning tahorat olayotib
suvni me'yoridan ortiq ishlatganini ko'rib qoldilar. Hoysat! Bu qanday isrofgarchilik? Dedilar. Ey Allohning rasuli, tahoratda ham isrof bo'lurmi? So'radi Sa'd roziyallohu anhu. Ha, hatto oqib turgan daryoning yoqasida bo'lsang ham, dedilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Sayyoramizda ekologik muvozanatni saqlovchi ne'matlardan biri suvdir. Ob-hayot muammosi BMT darajasida 1977-yildan beri muhokama qilib kelinadi. Ushbu tashkilot xabariga ko'ra, ayni paytda 31 ta davlat suv inqirozi bilan to'qnash kelgan. Agar neft taqchilligi mutaxassislarning bashoratlaridangina ma'lum bo'lsa, chuchuk suv yetishmayotganini insoniyatning 3dan 1 qismi boshidan o'tkazayotganidan bilish mumkin. Ayni damda 2.3 milliard odamni suv bilan ta'minlash muammo bo'lib turibdi. 1.5 milliard aholi toza ichimlik suviga ehtiyoj sezmoqda. So'nggi 100 yilda sug'oriladigan yerlar 40 milliondan 400 million gektarga kengaygani hisobga olinsa, muammoning dolzarbligi yanada oydinlashadi. Miqdori ko'p narsa qadr qiymatini tez yo'qotadi. Ammo aql egalari uchun vaqt sira ham qadrsizlanmaydi. 100 yil qancha qimmatga ega bo'lsa, soat va daqiqalar ham shuncha qimmatlidir. Vaqt odamiga qarab eng qimmat yoki eng arzon matohdir. Payg'ambarimiz alayhissalom dedilar: "Ikki narsa borki, ko'pchilik uning qadriga yetmaydi. Biri sog'lik, ikkinchisi bo'sh vaqt." Isrof tushunchasi yuqorida ta'kidlaganimizdek, faqat mablag' boylik va mulkni savurish bilan cheklanmaydi. Qimmatli vaqtimizni behuda ishlarga sarflashlik ham isrofdir. Kuch-quvvat va salohiyatni el-yurtga yoki o'zimizga manfaat yetkazmaydigan ishlarga sarflashligimiz ham isrofdir. Sog'liqning qadriga yetmay, tinkani quritadigan va salomatlikka zarar yetkazadigan ishlarga mukkasidan kechish ham isrofdir. So'z qadriga yetmay, har sohada va har qadamda so'z qotish ham isrofdir. Vaqt oliy muallim, lekin u hech kimni ayamaydi. Ha, vaqt haqiqatan ham keskir qilichdir. Uni sekinlatib ham, to'xtatib ham bo'lmaydi. Bizning vaqt o'tib bormoqda deb ishlatadigan iboramizda biroz xatolik bordek. Aslida vaqt emas, umrimiz o'tib bormoqda. O'zimiz o'tib bormoqdamiz. Ulamolardan biri aytadi: "U hayotdir. Inson hayoti esa to tug'ilganidan uning vafotiga qadar yashagan vaqtidir." Bu borada Hasan Basri hazratlari ham aytadilar: "Ey odam bolasi, sen sanoqli kunlardangina iboratdirsan. Bir kuningning o'tishi sening umringning bir lahzasi ketishi demakdir", dedilar. Demak, vaqtning o'tishi umrning o'tishi ekan. Umr behuda sarf bo'ldimi, odam hayotini yaxshi amallar bilan o'tkazmabdi. Odamlar uchun, jamiyat uchun naf keltirmabdi. Vaqtning isrofi mevasiz daraxt kabi hayot kechirishdir. Vaqtdan foydalanishni hamma o'zicha belgilaydi. Birov kitob o'qishni yaxshi ko'rsa, birov choyxonada shaxmat o'ynashni xushlaydi. Yana kimdir sportdan yoki jismoniy mehnatdan rohat olishi mumkin. Hayotda vaqtning qadriga yetmaydiganlar ham uchrab turadi. Shunday erkaklar borki, choyxona va maishatdan beri kelmaydi. Shunday ayollar borki, kunda 5 mahal beshik to'y bo'lsa, hammasida ishtirok etishga shoshiladi. Elakka chiqqan xotinning 50 og'iz gapi bor deganlariday, ko'chada soatlab qo'shnilar bilan gap sotib turadiganlarni ham uchratyapmiz. Beg'ubor bolalikni o'yin kulgu, ilm olish va kasb o'rganish davri bo'lgan yoshlikni bemaqsad, yetuklik davrini g'aflat bilan o'tkazish keksalikda odamni qo'ldan ketkazganlariga afsus nadomat chekishiga sabab bo'ladi. Ayrim ota-onalar farzandlarini maqtay turib, kompyuterga juda qiziqadi, telefonni yaxshi tushunadi. Doim shular bilan band, zamon zaylishuvda, sira ham boshqa ishlarga vaqt topa olmaydi deb qolishadi. Bolani texnologiyalarga qiziqishi yaxshi albatta. Biroq bola maqsadidan oson chalg'ishi mumkin.
uni nazorat qilib, ishlarini surishtirib turmasangiz, vaqtini zoya sarflab yuborishiga olib keladi. Yaxshi tarbiya ko'rgan bolalar asosiy vaqtini ilm olishga sarflashlari maqsadga muvofiqdir. Abu Barza Aslamiydan rivoyat qilingan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar. Qiyomat kuni bandaning ikki qadami to undan umridan uni nimada o'tkazgani, ilmidan u bilan nima qilgani, molidan uni qayerdan kasb qilgani va nimaga sarf qilgani, jismidan uni nimada qaritgani haqida so'ralmaguncha joyidan jilmaydi. Abu Baraza al-Aslami radhiyallohu dan rivoyat qilingan bu hadis, bu kishi kim? Bu ulug' sahobalardan bo'lib, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga Makka fathida ishtirok etgan buyuk sahobalardandir. Mana shu zotdan rivoyat qilingan mana shu hadisda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam inson qadami qiyomat kunida bir qadam jilmaydi, toki mana shu to'rt narsadan so'ralmaguncha. Ularning biri umri haqida so'raladi. Dar haqiqat insonni Alloh subhanahu va taolo bu koinotga o'zining o'rinbosari qilib yaratar ekan va o'zining butun boshli bu koinotini unga bo'ysindirib qo'yar ekan, albatta insonning katta bir vazifasi bor ekanligi ma'lum bo'ladi. U agar umrini o'sha aql bilan, insoniylik va shariat tarozisida umrini o'tkazadigan bo'lsa, albatta o'sha umr davomida hayotning eng go'zalligidan, huzur halovatidan ko'radi. Albatta mana shu umrdan foydalangan va umrini foydali ishlarga sarflagan inson demak o'zidan keyingilarga yaxshi bir bosqich tayyorlab berib ketgan bo'ladi. Misol uchun yaxshi bir ota-ona farzandlari uchun yaxshi bir kelajak tayyorlab ketadi. Qanday tayyorlaydi? Ularni kelajakda qoqilmaslik uchun to'g'rini noto'g'ridan ajratib o'rgatib qo'yadi. Ularni ilmli qilib qo'yadi va hatto ularni moddiy bir ta'minot bilan ta'minlab qo'yadi. Demak, mana shu qilinayotgan ish, mana shu o'tkazilayotgan umr yomon narsaga sarflanyaptimi? Albatta yo'q. Mana shu ishlarni qilayotganda va natijaga erishayotganida albatta o'sha insonning avvalo o'zi mamnun bo'ladi. O'sha umrda olayotgan manfaatlardan o'zi rohatlanadi. Qolaversa, uning nasllari davomchisi bo'lgan farzandlari va qavm qarindoshlari, qolaversa butun insoniyat uni yaxshilik bilan zikr qiladi. Bu demak umrdan foydalanish haqida so'ralishi inson bu umrdan to'g'ri foydalansin uchun. Inson bu hayotda go'yoki uzoq safarga chiqqan bir ulovga o'xshaydi. Albatta ulov ba'zan harakat qilishligi va ba'zan to'xtashligi kerak. Ba'zan ehtiyot bo'lishligi kerak, chunki yo'llar hammasi bir xil emas. Demak, inson hayoti ham xuddi shunday harakat qilishligi, ba'zi narsalardan tiyilishligi kerakki, manzilga sog' salomat yetib borsin. Shuning uchun insonning umri muhim bir vaqt bo'lib, mana shu vaqt haqida so'ralishigini bu hadisdan tushunib olsak bo'ladi. Biz vaqt deganda yillar yoki oylar, kunlar emas, balki Allohning huzuridagi har bir soniyalar haqida so'ralishigimizni esimizdan chiqarmasligimiz kerak. Ikkinchi so'raladigan narsa ilmdan so'raladi. Demak, albatta ilm olish haqida targ'ib bor. Allohning ilk oyati karimasi va payg'ambar sollallohu alayhi vasallam maqtagan bir amal ilmdir. Haqiqatan ilm bilan inson bu dunyodagi boshqa barcha mavjudotlardan alohida ajralib turadi. Nafaqat ajralib turadi, mana shu ilmi bilan o'zi va o'zidan boshqa borliqlarga demak manfaati tegadi. Demak, mana shu ilm olindi. Lekin albatta olingan ilm nimaga sarflandi? Manmanlikka sarflanmadimi? Insonlarning zarariga ishlamadimi? Masalan, o'sha atom bombasining quvvatini butun boshli bir millatning boshiga katta falokat solganligi o'sha ilm ahlining
o'sha ilmni to'g'ri yo'lda sarflamaganligini hammamiz yaxshi bilamiz. Demak, ilm olishlik bu farzdir. Uni o'z o'rnida ishlatish esa bir fazilat ekan. Payg'ambarimiz ta'kidlayaptiki, inson demak ilm olishiga va bu ilmini to'g'ri yo'lda insonlar manfaatida sarflashligi tavsiya qilinyapti. Qolaversa, inson uchun bu hayotda eng kerakli sabablardan, omillardan biri bu moldir. Va bu molni qayerdan kasb qilishligi va qayerga sarflashligi haqida ham so'ralyapti. Inson mana shu molga moyil ekan, lekin mana shu moyillikni to'g'ri joydan qondirish imkoniyatlari o'sha insonga yaratilgan. Ulamolar aytadiki, inson uchun to'g'ri yo'l va halol rizq yetarlidir. U to'g'ri yo'ldan va halol rizqdan boshqa tarafga burayotgan esa insonga yoqimsiz bo'lgan nafsi va u nafsining orqasida turgan shaytondir. Shuning uchun mana shu molni to'g'ri joydan sarflashligi, halol o'rindan sarflashligi, shubhasiz o'rindan hatto sarflashligi haqida targ'ib bo'lyapti. Inson jismi shunday bir qobiliyatli qilib yaratilganki, o'sha insonning aqli va insonning ruhiyati nimani xohlasa, o'sha xohishga javob beriladigan salohiyat va quvvat bilan yaratilgan ekan inson. Ana demak, mana shu jismni keraksiz o'rinlarda malomatga qo'yish ham insondan so'raladigan bir narsa ekan. Bunga shariatimiz aytgandek, vaqtida uxlash, me'yorida uxlash va harakat qilish, me'yorida taomlanish va o'sha me'yorida to'xtash, hatto mana shu jismni issiq va sovuqlardan demak saqlashlik haqida dinimizda ko'rsatmalar bor. Demak, bu jism ham insondan so'ralarkan, so'raladi deyotgan, deyilayotgan har bir narsaning vazifasi kattadir. Mana shu katta vazifaga yaroqli bo'lib qolishligi uchun uni himoya qilishlik, uni asrab avaylashi kerak. Shuning uchun mana shu hadisda ko'rsatilgan mas'uliyatlarga, savol-javoblarga e'tiborli bo'lsak, albatta insoniy bir fazilatni ado qilgan va go'zal bir hayot kechirgan bo'lamiz va bu bilan albatta o'zimiz va atrofimizdagilarni, jamiyat va butun borliqqa katta bir yaxshi hissa qo'shgan bo'lamiz. Mana shu yo'lda Alloh taolo barchalarimizga yor, madadkor bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bugun hayotimizni qog'ozsiz tasavvur eta olmaymiz. Har bir xonadonga juda ko'plab qog'oz turli ko'rinishlarda kirib keladi. Qog'oz vazifasini o'tab bo'lgach, ko'pchilik uni g'ijimlab axlatga tashlaydi. Ayrimlar esa taxlab, to'plab qog'oz parchalarini sotib oluvchilarga topshiradi. Keraksiz qog'ozlarni to'plash ortiqcha zahmat talab etmaydi. Jinday hafsala bo'lsa bas. Kim savob talabida bo'lsa, shu ishni qiladi. Ba'zilarga shu qog'oz parchasi uchun to'lanadigan pulning miqdori kam tuyulib, xuddi o'zlarini pastga urayotgandek bo'ladilar. Lekin gap pulda emas. Isrofdan saqlanishda. Siz to'plab topshirgan keraksiz qog'oz parchalari qayta ishlanib, o'zingizga yana xizmat qiladi. Masalani yana muhim jihati bor. Bu tabiat himoyasi. Shu qilgan ishingiz evaziga bir necha daraxt kesilmay qolishi mumkin. Har holda qog'ozning daraxtdan ishlanishini bilmaydigan kishi yo'q. 1-2 oy mobaynida to'plab topshirgan qog'ozlar evaziga bitta daraxt kesilmay qolsa, shuning savobi ham katta. Bu kitob isrof haqida bo'lib, unda isrofgarchilikning dunyo va oxiratdagi zararlari haqida so'z yuritiladi. Kitobda hayotning barcha jabhalarida, jumladan yeb-ichish, kiyinish, elektr energiya, gaz, suvlardan foydalanish va hattoki vaqtni behuda o'tkazishda ham isrof bo'lish haqida so'z boradi. Undan saqlanish, hech bir ishda isrofga haddan oshishga yo'l qo'ymaslikka targ'ib qilinadi. Shuningdek, Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari qalamiga mansub Isrof kitobida har bir mu'min uchun ilm bo'ladigan isrofning mazmun mohiyati,
turları, marosim, to'y, ma'rakalar, maishiy hayotdagi isrof, suv, taom, mablag', kiyim-kechakni tasarruf qilishdagi xato kamchiliklar ko'rsatilib, ular haqida atroflicha ma'lumotlar berilgan. Dinimiz insonni umr davomida ilm olishga chorlaydi. Shu bois har birimiz ulamolarimiz qalamiga mansub asarlarni mutolaa qilish orqali o'z bilim va tajribamizni oshirib borishimiz zarur. Shukurki, bugungi kunda o'qib o'rganaman degan kishi uchun bebaho manbalar xazinasi durdona asarlar bilan to'la. Insondan ularni qo'lga olib, bir o'qib chiqish va o'zi uchun xulosa chiqarish qolgan xolos. Ming afsuski, ayrim oilalarda dinimizning ana shu ko'rsatmalari unutilgan yoki unchalik e'tibor berilmaydi. Natijada ushbu oilalarda yetishmovchiliklar, tanqisliklar va buning ortidan kelishmovchiliklar avjiga minadi. Mehr oqibat va turmush izdan chiqadi. Ayrim oilalarda uzoq yillar davomida katta mashaqqatlar, mehnatlar va tirishishlar ortidan to'plangan boyliklarini bir kunda katta dabdabalarga, to'y marosimlarga sarflab yuborish holatlari bugungi kunda ham kuzatilmoqda. Aslida bu pullar tanish notanish insonlar uchun bir kunda dabdabali to'y hashamlarida sarflab yuborilishi emas, balki oila farovonligi yo'lida, farzandlarning ta'lim tarbiyasi yo'lida sarflanishi lozim edi. Bunday dabdabalar qanchalik chiroyli ko'rinmasin, odamlar qanchalik maqtanmasin, aslida katta isrofgarchilikdir. Buning ortida hech qanday yaxshilik yo'q. Aksincha, sahih hadislarda keltirilishicha, isrofgar aslo jannatga kirmaydi.